tungi xizmatga jalb qilingan. Shunda xabar kelyapti. Bularni men agar cho'chitib yuboradigan bo'lsam, qochib ketadi. Chunki siz aniq bilasiz. Bilaman, dubinka bilan urgan bo'lganda u tayoqni to'ngan ustiga qarab ursangiz qanaqa bo'lsa, hozirgi yoshlar juda razvitiy bo'lsa-da. Qiyinchiligidan ko'ra bir xilligi sizga zerkarli bo'lmadimi? Yaxshisi ham bor, yomoni ham bor. Endi yomonni bo'lmaydi-yu. Yaxshisi ham va yaxshi emasi. Shunaqa desa. Shunaqa desa to'g'riroq bo'ladi. Yo'nalishlarga amal qilsa, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz bizning studiyamizga. Xush vaqt bo'ling. Bizning tomoshabinlarimizga hozir juda ham qiziq bo'lib ketyapti. Nima uchun bu kursida bugun siz o'tiribsiz? Nima uchun bugungi dialog loyihasining navbatdagi sonida bugungi qahramonimiz siz? Men Uchtepa tumani 1-sonli ichki ishlar bo'limi, huquq buzarliklar profilaktikasi bo'limi, profilaktika inspektori podpolkovnik Muqimov Zohid Abdurahimovich. Ichki ishlar faoliyatida necha yildan beri xizmat qilasiz? Ichki ishlar organlari safida 26 yildan beri xizmat qilib kelaman. Lekin bu narsa ham sabab emas bugungi loyihaning qahramoni bo'lishingizga. Bunday xizmatdoshlarimiz juda ham ko'p. 26 yil, 30 yildan oshiqlar bilan bor xizmat qilayotgan. Nima uchun siz axir? Endi sirni ochmasangiz bo'lmaydi. Tomoshabinlarimiz ham bilish kerak. 26 yildan beri shu Uchtepa tumani oldingi Akmalikrov tumanida именно profilaktika xizmatida xizmat qilaman. Huquq buzarliklar profilaktikasi bo'limida xizmat qilaman. Nima turtki bo'ldi sizga bu yo'nalishni tanlashga? Bu maktab paytimizdan boshlangan. Shu o'rta maktabda o'qib yurganimizda boshlang'ich harbiy tayyorgarlik darsi bo'lar. O'qituvchimiz haqiqatdan shu harbiy sohaga bolalarni, shu o'quvchilarni haqiqatdan qiziqtirardi-da. Endi men o'zim ham haqiqatdan qiziqardim. Shu sohani, mana shu voyenniy bo'lish, shu forma kiyish nimalik qiziqib yurganman-da. Shu 9-sinfni, 8-sinfni bilan bitirmoqchi bo'lgan shu vaqt oralig'ida shu o'qituvchimiz aytdiki, kim dedi, mana shu Rossiya Federatsiyasida Sevastopol shu anaqa tomonlarda dedi, harbiy dengiz uchilishisi bor dedi. Shunga boradigan xohlovchilar bormi deyapti. Shunda bu maktabimizda, sinfimizda ikkita bola shu yozildik. O'qishni davom ettirasizlar o'sha yerda. Keyin harbiy bo'lib chiqasizlar. Endi yosh bo'lganimizdan keyin shu bilan flot nimasiga ko'proq qiziqqanman endi. Shu bilan keyin ketaman degan niyat bo'lgan. Bu o'qishni bitirganlar moryak bo'lib chiqardi. Ha, moryak bo'lardi. 9-sinfda bitirganimizda uydagilar otam bilan gaplashdi. Qani nima qilasan endi bu yo'lga? Niyating nima? Sen keyinchalik ham 11-sinfni bitirasanmi? Yo, boshqa o'qishlarga niyating bormi deb. Keyin men aytganman shunaqa desam, keyin otam aytganlar, hali vaqtli, biron bir joyga voyaga yetmaysan, oldin o'qishlarga ko'rgin, bu maktabni, o'rta maktabni bitirib olgan, borish qochib ketmaydi, rost xohishing bo'lsa, keyinchalik ham qilaverasan deb aytganlar. Shundan keyin men 11-sinfni bitirib, oliy o'quv yurtiga o'qishga kirdim. Bu yoqdan chiqib, baribir shu o'zimni niyatimni amalga oshirish uchun ichki ishlar organlariga, ichki ishlar bosh boshqarmasiga hujjatimni topshirib, shu uchastka inspektori lavozimini Uchtepa tumanida boshladim. Hozirgi vaqtga qadar profilaktika inspektori lavozimida xizmat qilib kelaman. Qiyinchiligidan ko'ra bir xilligi sizga zerkarli bo'lmadimi? Profilaktika xizmatida bu serqirra desam bo'ladi-da, har xil vaziyatlarga duch kelasiz. Asosan xalq bilan ishlaysiz. Xalqni dardi bilan ishlaysiz. Bu zerikarlikni bo'lmaydi. O'zimizni hududda tinchligini, osoyishtaligini, xavfsizligini ta'minlash uchun ish vaqtimizda har xil shaxslarga duch kelamiz. Yaxshisi ham bor, yomoni ham bor. Endi yomonni bo'lmaydi-yu. Yaxshisi ham va yaxshi emasi. Shunaqa desa. Shunaqa desa to'g'riroq bo'ladi. Fuqarolar murojaati umuman zeriktirilmaydi. Ertalab kelamiz, yig'ilishimiz bo'ladi, yo'riqnomamiz berilib, topshiriqlar beriladi. Topshiriqdan chiqqandan keyin shu hududda ish tashkilot kech bo'lib qolganini hech kim bilmaydi. Bilmay ham qolamizda. Mustaqil davlatimizdan sal kam tengdosh ekansiz. Avval qanaqa bo'lgan, hozir qanaqa? Ishni boshlagan vaqtlarimizda mana tayanch punktlarimizda sharoitlar to'liq emasdi.
hozirga kelib, mana oxirgi 4-5 yilda oladigan bo'lsak, muhtaram prezidentimiz tomonidan ichki ishlar organlariga, xususan profilaktika xizmatiga juda katta e'tibor berdilar. Ming rahmat. Imtiyozli kredit asosida avtomashinalar berildi. Uy-joy bilan ta'minlandi. Profilaktika inspektorlari mana bizda asosan ertalabdan kechgacha yuramiz hududda. Ilgari vaqtlarda uy-joy bilan ta'minlash juda oz miqdorda bo'lardi. Ko'plar ijarada turardi. Boshqa uyda Toshkent viloyatida turadiganlar mana masalan uydan borib qatnardi. Uydan borib qatnaganda endi buni kelishi bor. Masalan kechqurun soat 11-12 da chiqamiz. Uyga 1-2 da yetib borsa, ertalab yana soat ertalab 8:30 da ertalabki yo'riqnomaga kelish kerak. Bu paytlarda masalan avtomashinalar kechqurun asosan yurmasdi. Hozir endi kun-tun xohlagan joyingizga taksi deysizmi, boshqa deysizmi, transportlar bor. Hozirgi vaqtda fuqarolarimizning huquq onglari ancha rivojlangan. Shunga qarab turib, mana profilaktika inspektorlari, xususan ichki ishlar organlari xizmatdagilar ham o'ziga o'zini ustida ishlash talab etilayotdi. Berilayotgan planshetlar juda bizga hozir fuqarolarni masalan hududimizdagi shubhali shaxslar, bemaqsad yurganlarni shaxsini aniqlash uchun mana shu planshetlardan keng ko'lamda foydalanilmoqda. Planshetlardan yuzdan orqali tanib olish, masalan, ma'muriy huquqbuzarlik sodir qilgan qilmaganligi, qidiruvda yurgan yurmaganligi, ma'lumot almashinuvi mavjud. Ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi hujjatlarimizni elektron tarzda sud idoralariga jo'natiladi. Sud idoralaridan masofaviy video konferens aloqa orqali o'sha fuqarolar bilan onlayn sud jarayonlari olib borilyapti. Bu ham ancha qulayliklar, vaqt tejash, sarsongarchiliklarga yo'l qo'ymaslik. Fuqarolarga ancha yengillik beryapti. Masalasi ham tezroq hal bo'ladi. Fuqarolarni obor, o'tdi, kutib, boshqa qilmas vaqt ketadi. Video konferensiya aloqa sudya bilan bo'lyapti, ular hayron qolyapti. Sudga oldin ilgaridan qaysi sudga borishim kerakmidi? Dillarda hozir unaqa emas. Yo'q, mana shu falon joyda bo'ladi deb aytsak, hayron qoladi odamlar. Ularga ham masalan qulaylikda. Bir xillarni masalan yosh bolalik bo'ladi, boshqa yosh kattalar. Uni sudrab, masalan farzandni sudrab, shu sud idoralariga borib navbat kutib o'tirgandan ko'ra, shu aytilgan manzilga kelmayapti. Shu manzilning o'zida shu sud jarayonlari bo'lib o'tyapti. Ya'ni qulaylik. Baribir zamon o'zgaryapti. Insonlar ham o'zgaryapti. Ularni dardi, ularni muammolari bu har bir murojaat profilaktika inspektorisiz umuman ko'rinmaydi ham, hal bo'lmaydi ham. Qaysi bir qiyin vaziyat sizni shunaqa qo'yib qo'yganki, siz bo'ldi, charchadim deganingiz. Eslaysizmi shu kuningizni? Endi masalan fuqarolar bilan ishlaganingizdan keyin har xil fuqaro bor-da. Masalan o'sha shaxsni ichiga kirib borishimiz kerak. Dardini eshitasiz, masalan, biror muammolarini. Shunday vaziyatlar bo'ladi. Juda asabiy holda kelgan fuqarolarimiz bor, boshqa. Lekin shular bilan o'tirib gaplashib, psixologiyasini o'rganib, ichiga kirib turib, shu dardini masalan gapirmaydigan odamni nima muammosi bo'lsa, shuni sekin-sekin aytadi ular. Ozgina yengillashadi, ularni bosamiz. Xullas endi asabiy ish bo'ladi. Uyga kelasiz, charchaysiz, bolalarim biladi. Uyga kirib kelgandan keyin ishni men absolyutni uyga olib kirmaymanda. Men esimdan chiqadi. Ish ishxonada qolib ketadi. Qoladi. Farzandlarim bilan birga bo'laman, adadib keladi, biz o'tirib, ovqatlanib o'tirganda gaplashib o'tirib, charchoq oladi bolalar. Ana endi oilaga keldik. Oilada muqim uzoqdagi. Qanaqalar? Siz qattiq qo'l otamisiz. Farzandni yaxshi bo'lishi ham, umuman o'zi tarbiyasi ham o'zi oiladan boshlanadi-da. Bunga ota-ona mas'ul. Shuning uchun buni yoshligidan farzandlarni to'g'ri tarbiyalash kerak. Shunda shu farzand buni kurtakda, kichkina novda, uyda har kuni kelganda bag'ir-chag'ir bo'lsa, hozir gapirmasa ham, shu bola katta bo'lganda o'sha olgan namunasi ni qo'llaydi bu boshqa oilaga, boshqaga.
Endi farzand tarbiyasi bilan qattiq shug'ullanish kerak. Bu degani bu qattiq qo'l bo'lish kerak emas. Bolalarga shunday tushuntirish kerakki, e'tiborli bo'lish kerak. Xudoga shukr, farzandlarim hammasi aqlli, xushli, ko'z tegmasin. Hozir Hasan o'tiribdilar studiyamizda. Hasan ham o'g'li. Endi onasini ham juda katta bilmasi bordi. Ishlab turgan hudud, ma'muriy hududida xizmat uylari ajratilgan. Bu degani, masalan, o'sha joyda profilaktika inspektori bo'ladi tunu kun. Masalan, soat 12, 11, 10 da xullas kechqurun uyda bo'lsa, fuqaro muammosi bo'lsa, profilaktika inspektori deyishini taqiladi, keladi. Unga ko'mak beramiz. Maslahat uchun ham kelishadi? Ha, maslahat uchun ham yashab turgan joyimizga keladi. To'g'ri, oliy toifali psixolog bo'lib ketgandirsiz. Hozirgi kungacha kerak. Ana xizmat uyda bo'lsa, vaqt uyda bo'ladi, farzand qotdi, bo'ldi. Bularni o'zini o'ylagan orzu, havasi bor, niyati bor. Muhtaram prezidentimiz tomonidan kiritilgan yangi loyihalardan mana ichki ishlar organlari farzandlariga oliy o'quv yurtlariga kirish uchun imtiyozli kvotalar ajratildi. Bu ham bir masalan ichki ishlar organlari xodimlariga katta e'tiborda bu. O'sha kvota orqasidan kurashishadi. Tanlov bo'ladi. Faqat o'sha ichki ishlar xodimlarining farzandlari kim katta ball olsa o'qishga kiradi. Xizmat davomida duch kelgan xavfli vaziyatlardan birini aytib bera olasizmi? Tungi xizmatga jalb qilingan. Shunda xabar kelyapti. Shu elektr shochiklarni o'g'irlab ketib yurdik, boshqa qildik. Hududda aylanib yuribmiz endi. Xabar tushgan. 2-3 ta shaxsni ko'chada ketib to'xtatdim. Domla atrofida yurdim. To'xtatib shular bilan gaplashdim. Shulardan bittasi o'zimiz hududda yashaydigan ayol kishi edi. Ha, ikkitasi notanish. Bular nima agar cho'chitib yuradigan bo'lsa, qochib ketadi. Bular bilan sekin uzi sezdim, bularni o'zini yurish turishi, o'zi men bilan qotgan muloqoti bor-ku. Muloqotida uzi hadiksirash bo'ldi-da. Aylantirib gaplashib turib, uchinchisi keldik. Lekin o'g'irlik bo'ldi deb aytmadim. Kabinetga bordim, o'tirib bitta-bitta sekin gaplashib, cho'chiklar to'g'risida gap ketdi. Bittasiga aytdim, prima gapirdim-da. Bo'lgan cho'chigin joyiga qo'yib qo'ydim. Sen oldingmi, yo'qmi deb savol bermadim-da. Chunki siz aniq bilasiz. Bilaman, shu bulardan boshqa odam yo'q. Sababi hududda yursam, men o'zim ko'proq yayov yurardim-da. O'zimni posponimni olib, domlar oralarini hammasini aynan shunda bulardan boshqa shaxs yo'q edi. Soat 4-5 bo'ldi. Ertalab 4. Shu savolni berganimdan keyin o'ylanib qoldim. Yana bir ikki qaytardim. Joyiga tezlik qo'yasan. Ular endi ular gaplashgandan keyin bo'ldi, necha minut vaqt berasan dedi. Men senga dedim, yarim soat vaqt beraman. Orqasidan bolalarni jo'natdik. Uzi 23 ta, 24 ta mushuk chiqdi, bular uzi yechib olgan. O'sha joylarini aniqlaganimizdan keyin vijdoglarni oldik. Vijdoglarni olib keldik, boshqa bo'ldi. Bitta bo'y qilgan buni jinoyat issig'izidan ochdik mana. Holatlar ko'p bo'lgan. Qotillik jinoyati bo'yicha xabar kelyapti, joyiga bordi. Shaxs yotibdi o'zi. Tezlikda uni shifokordan chaqirib, kerakli nimalarga, dejurkaga aytib, boshqa hammani chaqirib, haqiqatan fuqaro bo'lgan. Juda surishtiruvlar olib borilyapti. Qo'ng'iroqlar bilan gaplashyapmiz. O'shanda fuqarolar aytayaptiki, tang-tang qilgan ovoz eshitilyapti. Ammo ana dubinka bilan urgan bo'lganda, tayoqni to'nkani ustiga qarab ursangiz qanaqa ovoz chiqadi? Shunaqa ovoz chiqmaganda, surishtiruv oborildi shu yerda. Ishlar o'tkazildi. Hududda yurganidan keyin insonni yurish turishini, gap so'zini, qanaqa gaplashyapti, gap so'zi tonidan ham bilib olasiz-da kimligini ko'pini ham. Shu momentda fuqarolarimiz shu ishlar o'borilayotgan paytda 2-3 ta odam kelyapti bu yerga. Bular kontrolni kelishyapti. Tirikmi yo'qmi bilib ketgan. Kelyapti. Men endi meni taniydi ular. Tanimaydigan, notanish masalan, ishlar xodimlari bo'ladigan bo'lsa, ular bu tomonga yaqinlashmaydi. Ani ko'rgandan keyin uzi keldi-da to'xtadi haligi. Uzoqda. Men ko'zimni qir bilan nima qilib turibman. Uzi qaytyapti, chaqirib oldim meni. Ey, palonchi bayaqki. Tungi soat 2-3 larda. Keyin keldi, ha, nima qilsan? Ya, bahonalar qilyapti-da. Keyin o'zimizni jinoyat qidiruv xodimlariga sekin aytildi, mana shu bolalar bilan ishlash kerak. Sabab bittasini ovozini eshitgan, ismini aytyapti. Biz surishtiruvga olib borganimizda bolani ismini aytganda palonchi degan so'zni o'sha eshitib qolgan odam palonchi deb aytuvdi deyapti. Keyin ikkita bolaning ichida bittasi palonchi degani bor. Bu ishga aloqadorligini baribir bizga
operativ yo'llarni tekshirishimiz kerak. Bolaga aytdim, bola sekin olib ketdi, atrofga qildi, qilgan jinoyatlarini tan oldi. Shunaqa holatlar bo'lgan. Yangi turmush qurgan oila bo'lishi mumkin. Turmush o'rtog'i bir-birini orasida talashib qolib, bir vaqtga inspektorning oldiga yugurib chiqishadi. Ularni yarashtirishga avvalambor sizdan kutishadi ko'makni. Bu bo'yicha mahalla fuqarolar yig'ini raisi, mahalla raisining xotin-qizlar bo'yicha ishlar o'rinbosari bilan jinsovet bilan birga xonaga kiriladi, suhbatlar o'tkazib, unga qanaqa yordam kerak, tushunmovchilik juda ko'p bo'ladi. Farzand masalan kelin bo'lib tushadi boshqa xonadonga. O'zini orzu niyatlari bilan tushadi. Lekin o'sha xonadonda o'zini katta bo'lgan xonadondan boshqa xonadonga ketdi. Bitta dunyodan boshqa dunyoga boryapti. U ko'nikish kerak. Qaynanasi, qaynota, uylik kattalari bor, boshqa bu kelinga sharoitlar ozgina yaratilish kerak masalan. Bu xonadonga borgandan keyin u moslashish haqiqatdan u qiyin narsa. Janjal asosan shundan kelib chiqadi. Munosabatlari buziladi. Shuni tushunish kerakda, masalan, oila instituti deydi, qaynonalar instituti yotdi hozir. Bu narsalar to'g'ri narsa o'zi. Kerak narsa. Kerak narsa. Uni o'rgatish kerak. Qizlarga kelin bo'lishdi. Kelin bo'lishdi. Keyin qanday munosabatda bo'lishdi kelinlar bilan ham, kelinlarga qaynonalar bilan. Demak, bir xil tarzda hammani tayyorlab borib, baribir bu hayotga to'g'ri moslashishga, ya'ni keyinchalikda janjalsiz yashab o'tishga, bir-birini tushunib, hamma narsada profilaktika inspektorlarimizga ko'magi katta bo'lar ekan. Lekin faqat o'zbek oilalardan tarkib topmagan hallalarda ko'p millatli bo'ladi. Ular bilan ham til topish kerak. Ruslar bo'ladi, koreyslar bo'ladi. Hozir chet eldan kelgan fuqarolarimiz ham yashaydi. Ma'muriy hududimizda begona shaxslar masalan keladigan bo'lsa, biz o'sha bilishimiz kerak. Huquqbuzarliklarni oldini olish, jinoyatni oldini olish maqsadida turmushda video kuzatuv kameralar kirish chiqish joylariga o'rnatilyapti. Bundan tashqari fuqarolarimiz o'zi masalan jabrlanuvchiga aylanib qolmaslik uchun mana bannerlar ilinyapti. Bukletlar tarqalyapti. Endi ko'p mana jinoyatlarga asosiy sabab o'zi be'e'tibor bo'lib qolamizda. Asosan mana telefon o'g'irliklari ko'rsatmay yurib, telefoning olib tagarchilik cho'ntagidan chiqarib qo'yib, yo boshqa joyga qo'yib ko'rinarli joylarda masalan sharoit yaratib beradi. Fuqarolarimiz avtomashinalarini qo'yarlar, pultga o'rnatib qo'yib, ichida kalit qoladi. Hozir ko'plama texnikani yaxshi bilaman. Hozirgi yoshlar juda razviti bo'lsa. Shu narsani kundalik targ'iboti bo'yaptimi? Kundalik targ'ibot bo'yapti. Mahallamizda mahalla fuqarolari bilan guruh ochilgan. Fuqarolarimiz kiradi shunga. O'zini muammolarini telefon orqali ham aytadi. Har xil holatlarda chaqiriladi. Bu hozir mana internet orqali ham chaqirishadi. Bo'yotgan huquqbuzarlik va jinoyatlarni aholiga yetkazamiz. Masalan, ko'pini ko'rishmaydigan bo'lsak, shularni telefon mana shu internet orqali mahallamizda kanal o'zi ulangan kanal bo'yicha yetkaziladi. Axborot xizmatida ham bor ekan. Ha, bo'ladi. Bu degani mana shunaqa jinoyatlar bo'yapti. Fuqarolarimizga e'tiborli bo'linglar. Shu narsaga, shu jabrlanuvchiga aylanib qolmanglar. O'zingizlarni mol-mulkingizga, narsalarga ehtiyot bo'lsanglar, jinoyatlar ham kam bo'ladi. Hammasiga ko'p narsaga o'zimiz sababchi bo'lamiz-da. O'zimiz e'tiborli bo'lsak, o'zimiz mol-mulkimizga jinoyatlar ham kamayadi. 26 yil mobaynida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga o'tkazishga yoki ichki ishlar vazirligiga o'tkazishga shunday takliflar bo'lgan? Bo'lgan. Bu yosh ulug' tashxis qo'ydinglar. Shular aytganda, agar yuqoriroqqa ko'tarilaman desang, 3 yil ichida harakating qilinadi. Sabab profilaktika inspektori fuqarolar bilan muomala madaniyati umuman hamma soha bo'yicha hammasidan biladi. Shu 3 yil ichida o'tsang, ko'tarilsang, ko'tarilib ketasan. Keyinchalik o'sha ketgin kelmaydi bu uchastkoylikka. Serqirra mashaqqatli qiziqarli ish deganda. Baribir ularni hayotida siz ham birdek ularni yaxshi, yomon kunida yonida bo'lishingiz kerak-da. Yonida bo'lishimiz kerak. Yosh xodimlarga nima degan bo'lardingiz? Qaysi maslahatga ular
rioya qilish kerak. Ichkilikka ro'yo qo'ymaslik, o'zini oilasiga vafodor bo'lish kerak. Korrupsiyaga yo'l qo'ymaslik. Yo'nalishlarga amal qilsa, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Shu uchta yo'nalishga amal qilgan bugungi qahramonimiz 26 yil bir tumanda sadoqat bilan xizmat qilgan inson qadri uchun. Mumkin uzoqdagi. Sizga katta rahmat. O'zingizga ham rahmat.